kimyoviy qurollar taqiqi uchun yangi mexanizm yaratish rejalanmoqda tafsilotlar bilan mehribon g'arb mamlakatlari ittifoqchilari kimyoviy qurollarni taqiqlashga rozi bo'lgan bir yuz to'qson ikkita mamlakat uchun bmtning maxsus sessiyasini chaqirish taklifi bilan chiqdi bundan maqsad kimyoviy qurollar taqiqi uchun yangi mexanizmni yaratishdan iboratdir chunki bmtning ushbu masala yuzasidan o'tgan yilgi say harakatlari samarasiz yakun topgan edi afsuski shu paytgacha kimyoviy hujumlarning boshida turgan shaxslarni javobgarlikka tortish uchun yetakchi xalqaro tashkilotlar biror chora ko'rmadi deyiladi o'n sakkizinchi may kuni parijdagi uchrashuvda qabul qilingan rasmiy hujjatda unga g'arb mamlakatlarining yevropa afrika osiyo shimoliy va janubiy osiyodagi o'ttiz uchta ittifoqchisi imzo chekdi ushbu mamlakatlar vakillari jazosiz qolishga qarshi kurash tashabbusi doirasida uchrashdi joriy yilning yanvar oyida fransiya ushbu tashabbus bilan chiqqan uning maqsadi kimyoviy qurol bilan hujum qilish hollari isbotlarini saqlab qolish buning uchun kim javobgar ekanini aniqlash va unga qarshi sanksiyalar joriy qilishdan iboratdir qaror fransiya qarorgohi haga shahrida joylashgan kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkilotiga taqiqlangan o'q dorilardan foydalanib hujum qilganlik uchun aybdor deb topish huquqini berish mexanizmini yaratish taklifi bilan chiqdi ayni paytda kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkilotining faqat kimyoviy qurol bilan hujum qilganlik yoki qilmaganlikni aniqlash vakolati bor xolos hujumni kim uyushtirgani esa aniqlanmay qolaveradi ushbu tashabbusga suriya hukumati qo'shinlarining mamlakatda davom etayotgan fuqarolar urushi vaqtida bir necha marta zaharli gazni qo'llaganiga oid gumonlar va mart oyida angliyada sobiq rus josusining asabni falajlovchi gaz bilan zaharlangani sabab bo'ldi suriya bilan rossiya kimyoviy qurol qo'llaganini inkor qilib keladi rossiya o'tgan yili suriyadagi kimyoviy hujum uchun ushbu mamlakat hukumatini ayblash to'g'risidagi bmt qaroriga veto qo'ydi rasmiy moskva o'n sakkizinchi may kuni fransiyaning zikr etilgan tashabbusiga ham qarshi chiqdi odatda kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkilotining qarorlari qirq bir o'rinli ijroiya kengashida ovoz berish yo'li bilan qabul qilinadi ammo rossiyaning muxolif pozitsiyaga o'tib olgani kimyoviy qurollarni kim qo'llayotganini aniqlash masalasini ochiq qoldirmoqda parijda qabul qilingan hujjatga qo'l qo'ygan o'ttiz uchta mamlakat rossiyadan o'zining muxolif pozitsiyasini o'zgartirishni talab qilmoqda rossiya eron suriya va boshqa bir qancha mamlakatlarning qarshiligi qaror qabul qilinishi uchun zarur bo'lgan ovoz olinishiga to'sqinlik qila oladimi yo'qmi bu hali aniq emas fransiya so'nggi oylarda ushbu taklifni eng yaqin ittifoqchilari britaniya qo'shma shtatlar va germaniya bilan muhokama qilib gapni bir joyga qo'ydi kimyoviy qurollar va asabni falajlovchi gazlar qo'llanilgani gumon qilinayotgan bir qancha fojiali holatlar buning uchun javobgarlik mexanizmini yaratishni talab qilmoqda ushbu qurollarni qo'llash yigirma yilcha oldin taqiqlanganiga qaramay ge hamon taqiq bajarilmay qolmoqda